Ментальный связь imizni. Bugun biz qizlar bilan ментальный связь imizni tekshiramiz. Birinchisi rang. 1, 2, 3. Синий. Может быть, man ketarman. Ikkinchisi son. Любой son. 1, 2, 3. 7. U menga do'st emas. Uchinchisi hayvon. 1, 2, 3. Panda. Mashina marka. 1, 2, 3. Porsche. Gelik. Ani Porsche. Porsche ko'rgan davlatinglar. 1, 2, 3. Shvetsiya. Turkiya bak. Uchalamiz chiqadi. Gullar. Qanaqa gul yoqadi? 1, 2, 3. Ромашка. Eng бюджетный variant. Ромашка подарка qilinglar o'rtog'imizga. Oxirgisi yigitlarni ismi. Voy. Yo'qda. O'ylayapman-da. Бывший laring sanabassam ismini aytib qo'ymaydi. Рандомный ism aytib ular. Qo'chqordi masalan. Yigitlarni ismi. 1, 2, 3. Zubayr. Zubayr. Menga muhabbat. Zubayr degan ismni juda yaxshi ko'raman. Shu trendni birga olmoqchi bo'lgan o'rtog'inglarni belgilab ketinglar.